Assalomu alaykum. Xush kelibsiz menim YouTube kanalıma. Men bugün sizlarga dolma ristan qanaqa qilib ketgan, yasab ketganimni ko'rsataman. Bu bik güzel, bik tatlı, bik shirin chiqadi. Menga farsh qo'yish kerak emas. Ris bilan spetsiyalar bo'lsa, bu bik güzel, bik tatlı çıkadı. Bunda min hazır sizlerge sülap gitmen namalar kerek ikanın. Bunda vinogradni listi kerek buladı 100. Buna hazır piyazını aldık. 3'te piyazını 1 şaşkı su kerek buladı. 30 gramdan 50 gram kaça rastitilni may kerek buladı. 1 şaşkı uzun riz kerak bo'ladi. Bunda spetsiyalar 5 turli. 1 dolka chesnok. Keyin bunda mята i korица kerak bo'ladi. 2 qoshiq, 2 qoshiq oq elik qora yuzim kerak bo'ladi. Mana men rizimni pishira boshladim. Sizlarga ko'rsataman. Mayni qo'yib, hozir piyozimizni qizdiramiz. Bek qati pishirmaymiz. Mana tomatli pasta da bor ekan, biz aytirgan tami ana qo'yamiz. Ana qo'ygandan keyin bir chashka risimizni yuvib, tozalab, quritib qo'ydik. Mana hozir tuz, qora qalampir, qizil qalampir, bunda zira barin qo'yish kerak bo'ladi. Bu kim retsepti bo'yicha kelgan, potom so'lab ketarman. Hozir mana 1 dolka chesnok qo'ydik. Buning uchun qoshiqning uchinda korица qo'yamiz, 2 qoshiq choy qoshig'i mятаны qo'ydik, душистыйны и 2 qoshiq yuzim oqinda qorasinda qo'ysangiz bo'ladi. Bari bo'lgan suvimiz 1 chashkini qo'yib, hozir risimizni men qapatib qo'yaman. Потому что menim электроплита. Ул suvini olib bitirgancha mana bizning risimiz shunaqa bo'lirga tiyish. Bu retsept ali bizga kelgan Osmon imperiyasi vaqtinda kelgan bu retsept. Bu Sultan Sulaymonga pishirilgan eng go'zal ko'rgan yemagi Sultan Sulaymonning bo'lgan. Mana vinogradni listga hozir biz o'raymiz risimizni. Rista pishgan bari spetsiyalarni mana uzun-uzun etib sigaraga o'xshatib o'raymiz yaproqqa. Bik mana shunaqa bo'lirga tiyish uzun. Biz bunda Toshkentda kichkina-kichkina qilamiz dolmalarimizni. Bu uzun qilinadi. Bu retsept ishi men o'qidim Osmon imperiyasidan olib yasalgan, lekin unday dag'i spetsiyalar hozir yo'q. Nindi spetsiyalar bizning bozorimizda bo'lsa, men shularni olib qo'ydim. Mana shunday uzun qilib sigaraga o'xshatib, bari dolmalarimizni uzun etib barin qilamiz. Men bunda 100ta aytganimdek vinogradni list oldim. Barin mana shunaqa qilib qapatib ustlarin sigara bo'lakka ushatib aylantiramiz. Mana sigara dolma bo'ladi bu. Mana pishirishga bek uzoq vaqt kerak emas. Endi bizning hozir risimiz tayyor. Mana o'sha men barin tayyorlab qo'ydim. Qozonining ostina qolgan buzilgan yaproqlarni yoydim. Hozir mana bu qilgan menim risdan qilgan nachinkam 100ta yaproqqa yetadi. Mana hozir men barin qilib bitirdim. Buning uchun 1 limonni olib kesdim. 5 dolka polni kolcha chiqdi, oldi. Hozir ustun qapatib buni pishiriga qo'yamiz. Suvni bik cho'q qo'ymagiz. Suvi ozroq bo'lsin.
bizning o'zi risimiz o'zi pishgan. Mana hozir 15, 20, 25 minutgacha kutamiz. Mana bizning pishdi. Dalmamiz. Hozir olamiz, suvi qolmasin. Bu dalmani issiq kelish yilmaydi. Sultan Sulayman har doim ona yegan suvi kelish. Оның тарелкасында 4-5-та гына булырған тиеш. Чок болмасын. Суық келеш, еще гүзел болады. Мұны қатық, кефир, сметана білән есегіз болады. Әгер яқса сізлерге, яқымлы штаха лайық қойың.